Salom bora, assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan barcha musulmon ahli, hurmatli Oxun vlog kanalini barcha ashaddiy muxlislar yana bir bor assalomu alaykum. Xudo xolasa mana kecha qilingan yo'ldan mana yurib kelyapmiz, bir ham chiroyli bo'lgan yo'l. Mana shu yo'lga o'zlarini hissalarini qo'shgan barcha yurtdoshlarimiz yana bir bor rahmat. Juda ko'p savobga qoldilaringiz. Xudo xohlasa mana dala chetidagi uyga ham yetib keldik. Bu yerda mana sizlar ishlar juda ham qizg'in ketyapti, kiprlarda ham oqib bo'lishdi. Endi kiraylikchi. Nima gapsiz ichkarida? Xudo xohlasa batafsil tanishtirib boramiz. Mana bu yerga ham chiroyli qilib shaharlar to'kib yoyib ketilyapti. Xudo xohlasa opa kelguncha qisqa vaqt qoldi. Kezishga harakat qilamiz. Kuzatinglar azizlar, bo'lmasa bugungi qilingan ishlar bilan sizlarni birma-bir tanishtirib boramiz. Ya assalomu alaykum. Hormilar, hormilar. Nurnaka, bardamisiz, kechasiz? Bizga qalaysizlar? Kechasizlar, olyapsizlarmi? Hormilar. Olyapsizlarmi? Ha, tashqariga chiqibsizlar-ku, ha? Azaka, assalomu alaykum. Bardamisiz aka, kechasiz? Assalomu alaykum aka. Bardamisiz, kechasizlar? Ha, rahmat to'g'ri aytdi. Bitamiz. Bardamisiz, kechasizlar? Chiroyli bo'lib qopti. Mana kechagi kommentariyada yozgan insonlar, bordyor quyilmabdi degan insonlar, bizi planda bor edi. Faqatgina kecha kun kech kirib qolgani uchun ertagalikka qoldirgandik. Mana hozir mana shuna qilib shlaka blokni qo'yib, chiroyli qilib, bordyor qilib tekizlab boriladi. Klassik ekamiz mana tugatib qo'yibdilar. Olmay aka? Olyapsizmi? Charchi, o, chiroyli bo'lyapti ekan-ku. Ko'rsatib emasin, ha. Zo'r, zo'r aka, rahmat. Olmanglar, tutasiz. Sizlar, xudo xolasa. Shotkalarimizni ham chiroyli qilib akamiz o'rnatyaptilar. Yo'q, ichkarilar ko'ramiz, qani. Zatir kelarim qaytarib kela bo'lgan kichkinalarimiz. Juda go'zal. Azizlar, mana shu ustakamizni ham haqlariga bir chiroyli duo qilib qo'yasizlar. Mana chiroyli qilib bizni panjaralarda bitkizib berdilar. Endi xudo xolasa bitta chiroyli kraska qilib qo'ysak, buni juda ham go'zal bo'lib qoladi. Buni ko'rishlaringiz mumkin. Ko'pchilik go'zal gap bo'lishi mumkin emas. Mana imkon darajasida qildik. O'ylayman juda ham chiroyli chiqdi. Azizlar, we'll be right back.
Kamen örnek. Mali yazı var mı? Atmosfer kuyuş gelmiş arkadaşlar. Değil mi? Zaspe kalı yapsın. Atmosfer kuyuyen. Semen kuyular mı bakayım? Ha, bir ton kuyuyoruz. Kipir'de su başını geçip adı. Ha, baka. Zak urmasını güçün. Atmosfer kuyuyen. Zaspe'sini kuyuyor. Ben azlar. Bu yüde orka tomanı giyen. Zahan geçir oğlu kılıp. Zaspe'yle akılışıp şakallı. Yoyuşup. Ana şu uydu ayvonda boshdan ana shu uydi oxirigacha doqolasan. Yani. Shu oxirigacha semen quyiladi. Yo'q. Farg'onaniki qalay? Yaxshi bo'ladi. Zaspiga. Lekin o'zimizga o'xshatmayapmiz-a baribir. Nimaga? Boshqacha ekanda. Sabab. Hech qiziqishroq. Siz sizlarki yuvilganda daryoniki. Bu karyer. Ha, bu haligi adirliklardan bu shaharda bizda Farg'onada haligi endi men rosa tushunmayman-u. Ko'rgan joyi mana shu baland balandliklardan ko'ylab olib kirib ketadi. O'shaning uchun oq bo'ladi. Benim nazımda sizler ki daryodan olinadi. Sizlerdekini zoru zorligi. Şor bu meydi sizlerdeki de. Yuvulgin. Bizgiden şor çıkıp geçişi mümkün. Bülerle. Aşağı bak. Lekin. Adiyodan da sebebi 5 lira az yoradı ya bunda. Başına kadar işte bir şey çok iyi. Zasipkege hem çötki de bu. Bizki sizler ki kumunu yuvargen. Hani o zaman hani metpisok yokşuydu. Bu bunu bilasın mı? Kim yönetken bu şakalını? Uzu Rusya'da bu aki şakalda yönetken Nazır Canak edin hakemiz bu. Yüzeyen kulu açan insan. Şu adam videomuzu görüp duru. Uzu Rusya'da. Ya zamanlı kemazistlerge telefon kılıp aşı yüge var bir kemaz şakal döküp elilerde ettir vardı. Soradı şopurdan. Hakem eşbirde döktüydü. Aki eksanya doğdu. Yaxşı dedik. Albatta mana ayvonning ichi ham qolaversa bu ayvonda ichkarisi ham hojatxonalar ham polni shkafurka bo'ladi, suv qilinadi. Ertagi ertalabdan xudo xolasa elektromontajchilar kelib, polni tuklarda elektromontaj qilib berishadi. Xudo xolasa tez kunlarda yorug'ingiz bilan uylar topshiramiz azizlar. Thank you.
obunachilar, bugün mana Mardana ayol bir ruvga kelib ketdilar. Bu yerda 2 oy oldin ustozimizga va'da bergandilar. Mana va'dalarimiz ustidan chiqib, mana shu dakanni olib ketdilar. Shu dakan makon olib beraman degan ekanlar. Mana shu dakan makon hozir yo'q. Qo'yib oldik. Mana shu dakan makonni ustozga sovg'a qilib olib ketdilar. Qolaversa bu yerda bo'layotgan ishlar juda ham arzon bitayapti azizlar. Mana ustozimiz Anvarjon akamizni hissalari bilan mana qaysi joyga borsak, do'konchilar, savdogarlar hammasi ko'rganlar, bilganlar, taniganlar juda ham katta chegirmalar qilib beryapti. Mana o'zlaring kecha guvoh bo'ldilaringiz, ashy greder kelgan bo'lsa 600 ming narx aytgan edi borib gaplashganimizda, lekin kelib qilingan ishlarni ko'rib mana shu yo'lni tekislab bergani uchun 600 ming narx aytib 300 ming olib ketdi. Men 300 mingga roziman dedilar. Mana shu akalarimiz, greder akalarimizdan baraka topsinlar. Qolaversa mana Nazirjon akamiz o'zlari musofirda bo'lsalarda mana shu xonadonni o'ylab, videolarni ko'rib ta'sirlanib, Jazomonli bir akamiz, Nazirjon akamiz bir kamas shahar jo'natib yuboribdilar, mana to'sib ketishdi. Alloh rozi bo'lsin barchalaridan. Yana bir yangiliklar men albatta aytib o'tishim lozim deb bildim. Amerikada turib bir musofirlikda yurgan opajonimiz Yasrapa bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, avvalambor assalomu alaykum. Mana shu opamizdan mana muntazam telefon qilib mana shu nima kami bor, barcha nafaqat bu dala chetidagi oilani, boshqa bemorlarimizni ham o'ylaydi bu opamiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana kuni kecha telefon qilib, "Uka, mana shu xonadonga bir chiroyli spalni olib bersak, Xolidaxonga bir detski spalni olib bersak, shunisini man qilib bersam, shu oilaga jichcha bo'lsa ham hissam qo'shilsa" dedilar. Opamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Qolaversa o'zlari asli tagi marhamatlik, hozirda Toshkentda yashaydilar, o'zlari hozir Rossiyadalar. Qumruxon opamiz mana mablag' jo'natdilar menga, shu chiroyli eng qimmatidan oling deb aytdilar, bitta chiroyli montqozni olib bering dedilar. Xudo xohlasa opajon ertaga dushanba, xudo xohlasa bankka kirib jo'natgan mablag'ingizni olib, siz aytgan omonatni xudo xohlasa olib kelib topshiramiz. Koreyadan bir akamiz qo'ng'iroq qildilar, 100 dollar mablag' chiqarib yubordilar. Bu akani mablag'ini ham oldik. Shu Otabek akamizga bir chiroyli velosiped olib beringlar. Mana Xolidaxonni bog'chaga olib borgani, uyoq-buyoqqa olib chiqqani qiynalmasinlar dedilar. Kelgan aka bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, keyingi SMS'ingizda ayvonni ko'rib xursand bo'lsangiz, shu yerga bitta so'ra dedingiz, biz Otabek akamiz bilan maslahatlashsak, velosiped ma'qulroq tushdi. Chunki juda ham qiyinchilik bu yoqda, bog'chaga chiqib kelgani bu yo'ldan bog'chaga olib borgan yo'l uzoq, shuning uchun velosiped qulayroq tushdi. Albatta rozi bo'lsangiz, shu birinchi taklifingiz velosiped olib bersak yaxshi bo'lar ekan. Biz Otabek akamizga taklif kiritdik, ana shu velosiped ma'qulroq tushdi. Barcha-barchalaridan endi nomma-nom sanasam juda ham ko'p, bu insonlar soni barmoq yetmaydi. Juda ham ko'p insonlar qo'ng'iroq qilib mana shu Otabek akamiz hamda Ozodaxon opamizni o'ylab kamlarini bitkizib beramiz deyishyapti. Qolaversa mana shu xonadonni o'ziga kelib, mana O'zbekistonda farg'onalik, andijonlik, vodiylik bizni ko'rib turgan muxlislarimiz o'zlari kelib, ishonch hosil qilib mana shu xonadonga kelib o'z ihsonlarini olib kelib tarqatishyapti. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Bizni kuzatib turgan barcha aziz yurtdoshlar, sog'omon bo'linglar. Musofirda yurganlar tez kunlarda vatanga kirib kelishingiz sizlarga nasib etsin. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Ertangi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Bugun qisqacha bo'lsa-da sizlarga mana shu videolarni ilindik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deymiz hammalaringizga. Sog' bo'linglar.
Andijon viloyat Marhamat tumanining tog' cho'qqisida joylashgan toza havo sihatgohida kurortologiya yo'nalishida quyidagi: yuqori nafas yo'llari xastaliklari, bronxit, bronxial astma, gipertoniya, insult va infarktdan keyingi holatlar, asab buzilishi, nevrozlar, oshqozon, o't va jigar kasalliklari, revmatizm, revmatoid, poliartrit, umurtqa churrasi, og'riqli sindromlari, bolalar miya falajligi, befarzandlik, bepushtlik, buyrak, siydik tutolmaslik va prostata bezi kasalliklari, kamqonlik, quvvatsizlik, 16 yoshgacha bo'lgan bo'yi pastlik kabi kasalliklarni davolaydi. Bemorlardan tashqari o'z sog'ligini mustahkamlovchi bo'lgan fuqarolar uchun ham ko'ngildagidek sharoitlar yaratilgan. Toza havo sihatgohiga marhamat qiling. Manfiy yo'llarga boy bo'lgan toza va quruq havo, go'zal manzara, shifobaxsh mineral suv hamda 10dan ortiq fizioterapevtik muolajalardan bahramand bo'ling. Shuningdek, otda sayr qilish va ichki turizm xizmatlari mavjud. Toza havo sihatgohida 70 bosh tog' tuyalari mavjud bo'lib, maskanda tuya sutlardan foydalanib davolanish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Yo'llanmalarni viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmalaridan olishingiz mumkin. Меня зовут Насимова Сахиба. Мы с сыном специально приехали из Казахстана. Мы про этот санаторий слышали. Наши родственники здесь и лечились и нашли свое лечение, да? Из-за этого мы издалека, из города Астаны, специально приехали. У меня проблема с сыном, развитие этот, задержка речи у нас. Мы два дня уже лежимся, у нас результатов есть. Уже настроение как-то, когда мы приехали сюда первый раз, у нас вообще такое настроение было, уже отсюда таких настроение поднимается, такой прекрасная погода. В Узбекистане такое место есть, в котором можно лечиться, можно отдохнуть, можно на лошадах кататься. Вот мы с сыном сейчас тоже катались, прям очень здесь хорошо. Ну, мы в восторге, одним словом. Manzil Marhamat tumani Tandirchi qishlog'i. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 691 46 39, 93 kodi bilan 780 50 97.